odatiy bir yo'l bilan emas, boshqacha bir yo'l bilan hayotingizni qanaqadir bir keskin bir o'zgartirish vaqti kelgandir. Удачи они мне пожелали, представляешь? Смотрите, вообще Проводник sifatida bu yerga kelganim besh emas, не зря, да, меня послали как проводника. Kaylas tog'iga sozlashish energetikni onlayn tarzda hammaga imkoniyat qadar qilib taqdim etmoqchimiz. Biz o'ylayapmiz, что biz boshqaramiz, biz qilamiz. Buni нет, на самом же деле нас ведут, aslida olganda bizni yo'naltirishadi-da. Da sizga bir nomaz sifatida tayyorgarlik, eski stereotiplarni tugatish jarayoni bo'ladi. Vatala ibodatxonasiga kelyapmiz. O'zingizni bir butunligingizni his qilishingiz mumkin. Bu bino mudrosti, donolilikni, spokойствие, xotirjamlikni juda ham bir o'zingizda his qilishingiz mumkin bo'ladi. Подготавливаться к энергиям, energiyalarga tayyorgarlik qilish uchun bu yerga xram, ya'ni osmon ibodatxonasiga keldim. Dar inomlar berishdi. Aynan bizning akademiyamizda o'zini o'qishini, o'zini faoliyatini amalga oshirgan barcha jarayonlarda albatta mana shu mulkchilikni o'zida kenglik ila shakllantirish inomini yanada ham kengaytirishlarini so'radim. Man Lxasiga keldim. Я нахожусь в Лхасе, в Tibete. Davom etamiz o'zimizni juda ham bir transformatsion sayohatimizni. Tibetni o'zini bir urf-odatlari bo'yicha deb aytamiz, ammo bu yil aynan olovli ot yili. Tibetlar aytadiki, mana shu Korani bir marta o'tish, buni aylanib o'tishda 13 marta aylanib o'tirishga teng. Aynan shu yil shunaqa xususiyatni beradi va bunday yil 2086-yilda takrorlanadi. Это получается еще 60 lет, 60 yildan keyin. Ko'ra bu aylanib o'tish qaylasni. Bir marta aylanib o'tish bu davomida juda ham ko'p karma dasturlari tugatilinadi, yechilinadi, tugatilinib yopilinadi ham. O'zgartiriladi, yangi karmaga o'tilinadi. То есть 3 kun ko'ra bo'lgan bo'lsa, получается birinchi kun bu tugatish, yakunlash, obнуление, ikkinchi kun восстановление, tiklanish, uchinchi kun aktivizatsiya, faollashish. Иногда простирается до Кайласа и проходят колы. Это их считается кармой. Этим самым они закрывают свою карму. Ziyoratlarni amalga oshirish yuradilar. O'rtasida Kaylas. То есть biz Kaylasni atrofini aylanamiz. Yanada ham chuqurroq kim o'zi bilan ishlashni amalga oshirmoqchi bo'lsa, albatta Energy Trip 07-08 kunlari bo'lib o'tadi. Shu Energy Tripni umuman o'tkazib не пропустите, просто не пропустите. Chunki bunaqa imkoniyat bo'lmaydi boshqa. Yangilanish, tozalanish, tugatilanish uchun ish olib boriladi. Ko'ramizning birinchi kuni. Mani porterim. Yonma-yon birgalikda ketyapmiz. Porter bu narsalarimizni doimo yonimizda yurib olib yuruvchi yordamchi bo'lib hisoblanadilar. Eski stereotiplarni buzilishi, bo'lishiga tayyorgarlik qilishlari kerak bo'ladi. Korani birinchi kuni o'tdi. Сегодня у нас первый день Кора прошел. Кайлас, buni oson bo'ladi deb hech kim aytmagan, никто не говорил, что это будет легко. Это у нас второй день Коры. Korani ikkinchi kuni. To'g'risini aytaman, oson emas. Это мы сейчас ходим oson joydan sizga reportaj qilaman. Kaylasni atrofini aylanamiz. То есть мы сейчас обходим Кайлас. Это называется Кора. Karma jarayonlarini tugatish imkoniyatini amalga oshiramiz.
Ko'rani 3-kuni yakunlayapmiz. Klass atrofini aylanishni. Ketaga peshqom. Endi peshqom ketyapti. Kimdir restorandan amalga oshiryapti. Весь путь, конечно, dam olib, конечно, uchun ko'ra 3 kun bo'lmaydi. 1 hafta bo'lishi mumkin, undan ko'p. Kaylas boshqa bir tarafdan da qaraganda shunday bir ko'rinishga ega Kaylas. Yonida Nantikora. Juda toza munosabatlarni istaganlar yaqinlari uchun, yaqinlari bilan birgalikda har qanday mana shunday bir toza, sof yordamchilari bilan munosabatni istaganlar endi shunday munosabatni so'rashingiz mumkin bo'ladi. Mana Sarovar boshqachasiga qilib o'tganda juda muqaddas qo'ldamiz. Egalarning uchun faollashtirish olib boradi. Kuratorlar bizni yo'naltirishadi. Man orqali balki bu yo'nalish sizga kuratorlaringiz orqali bo'lishi mumkin. Kuratorlar sizga tushuntirilmayotgan bo'lsa, balki man orqali bu narsani tushuntirishni bir ma'nosi yaratilayotgandir. Unutmang buni siz hech kim uchun qilmayapsiz, faqat o'zingiz uchun qilyapsiz. Поэтому мои хорошие 7-8 iyul 7-8 iyul kunlari sizlarga vazifa sifatida taqdim etilgan albatta bu mas'uliyatni bajaraman va barchangizni taklif qilaman.